Yaxshimisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Kayfiyatinglar yaxshi? Vau, qara, o'g'lim, to'y bo'lyapti. Asosda mamlakatda edi. Biz birrovchimizmi? Ko'rgan joyingizda to'xtab kirib ketaveramiz. O'sha yerda mani ham kirgim keldi, deyapti. Xullas, hozir aytyaptida, gaplariga tavba qildim. 3,5 yosh bolani gaplariga xayr. Ana, yana bitta to'y. Nima balo, bugun ertalabdan hamma yoqda to'ymi deyman. 3,5 yosh bolani gaplariga hayron qolasizlar. O'g'lim, terlabsan-ki, arti dedimda. Bo'lmasa konditsioner yo'q-ku. Hozir, o'g'lim. Bo'lmasa konditsioner yo'q-ku. Oila mana shunaqa o'g'lini xafa qilsa, o'g'illar mana shunaqa terlarkan deydi.